Nurg'un yoshlarga o'xshash Facebook, Twitter, WhatsApp qatorliq uchur vositalarga xumor bir yigit bor edi. U internet orqali nurg'un qizlar bilan tunishib, ularga chaqchaq qilib, ko'ngil xush qiladi. Qizlarni aldaydigan shirin shekar gaplarni qilib, ular bilan to'y qilishga va'da beradi va uzun o'tmayla tashlab qochadi. U to'rda tunishgan hamma qizlarni ana shundoq ahmoq qiladi. Ba'zi qizlar bilan yuz turani ayrim ko'rishganda, qizlar uning haqiqatan bir saxtipaz ekanligini bilib yetgan edi. Yigitning bir qancha qiz qarindoshlari bo'lib, u singillarining o'ziga o'xshash yigitlarning aldam xaltasiga tushib qolmasligi uchun ularga bakmi diqqat qiladi. Uyiga telefon kelsa, ularni elishiga yo'l qo'ymaydi. Derazadan sirtlarga qarashni cheklaydi. Universitetda o'qiydigan singlisini o'zi opirib, o'zi qaytirib akeladi. Uning hamma ishlariga kirishib olib, bakmi bearam qiladi. Bir kuni yigit singlisini universitetga opirib qo'yib, mashinasiga minginicha uyga qaytib keldida, odati bo'yicha kompyuter oldida o'ltirib, tordagi qizlar bilan paranglashishga boshladi. Dal shu chaqda qo'rqinchli bir ish yuz berdi. Aslida tez sur'atda ketayotgan bir mashina o'lib ketgan edi. Mashinaning yanida bir yigit bilan bir qiz qonga bo'yalgan holda yotmoqda edi. Afsuski, ular echinishli holda o'lib qolgan bo'lib, qizning qo'lidagi ma'lumotlardan uning kim ekanligini bilgan saqchilar oilasidagilar bilan aloqalashdi. Qiz dal heliq yigitning singlisi bo'lib, aslida u oq ko'ngil qiz birga o'lib qolgan to'r aldamchisi yigitning shirin shekar gaplariga aldinib, uni yaxshi ko'rib qolgan va mashinasiga chiqib birga mangan edi. Bu fojialik manzarani ko'rgan yigit o'zining nurg'un oq ko'ngil qizlarni aldab ahmoq qilib yurganligini esiga oldi va ho'ngrab yig'lab ketdi. U gunohiga tavba qildi. Allohning odil ekanligini, bu olamning o'tni olam ekanligini haqiqatan tunib yetdi. U shu topda qilgan gunohlarining jazosining o'ziga yenib kelganligiga ishonmoqda edi. Ulug' Alloh mundoq deydi: Zolimlarning qilmishidan Allohni bexabar deb o'ylab qolmag'in. Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Yaxshilik zayo bo'lmaydi. Gunoh unutilmaydi. Alloh mangu hayotdir. Xolig'ingni qil. Nima qilsang shuni ko'rasan.